İpək, yol və bozor. Qadım İpək yolunu bezəgən və savdosunu qızıtgən ayol mehnəti. Bu iş qanchalik oson? Vay, bozorlarda, oho, endi qiyinchilikni ko'rganmiz. Qiyinchilikka qaramay, ayollar nega savdoni tanlamoqda? Uy oldim, mashina oldim, hamma yo'g'imni qildim. Bozor va savdo. Unda o'zbek ayolining o'rni qanday? Bozor. Ming yillarki qitalarni bog'lagan, madaniyatlarni boyitgan va iqtisodlarni gurkuratgan go'sha. Tarixan bozor va savdoni erkaklar yuritishgan. Bugun bu holat o'zgarmoqda. Endilikda O'zbekiston bozorlari ramzi ayollar. Bozorlardagi matolar, liboslar, kashtalar hamisha o'zbek ayollarining ijodkorligini namoyish etib kelgan. Bugun esa bu bozorlar ishbilarmonligini ham ko'rsatmoqda. Mening ismim Nargiza, men 10 yildan beri shu savdo bilan shug'ullanaman. 33 yoshdaman. Men birinchi yoshligimda o'zim tikib, o'zim sotardim. Oyjonimga qarashardim, keyin shu narsaga, shu biznesga kirib ketdim. Bishkek bozori bor, o'tta Dordo, katta Optim bozori. Kim kechaylar olib kelamiz. Hozir u o'z do'koniga ega. Ammo 10 yillik savdoshi oson kechmagan. Boshda biz ishlayotgan paytda dokumentlar qilganmiz. O'sha paytda bizda musodaralar bo'lgan. Hech qachon ko'kartirishmagan. Nalogilar anaqa bo'lib ketgan, osmonga chiqib ketgan o'sha paytda. Nima dedimda, o'tib ketgan, ana qo'riqchini qo'rqqanda savdogarlar qo'rqib ishlashgan. Hozir endi Xudoimga shukr, hozir mana ishlayapmiz. Ular kela olmaydi, dokumentimiz joy-joyda. Bozor endi hozir masalan ishlamasangiz bo'lmaydi, pul topmasangiz bo'lmaydi, harakat qilmasangiz bo'lmaydi. Shuning uchun bozorga kirib yomon bo'lganim yo'q. Bozor, savdo baribir yaxshi. Men tavsiya qilaman ayollarimizga. Bozorchilar shallaqa bo'ladi deb gapirishadi-ku. Unaqa emas-da, hammasi ham bir xil emas-ku. Uy oldim, mashina oldim. Hamma kerakli narsalarimni qilib, endi farzandimni kelajagi uchun yana ham intilmoqchiman. Tarixan O'zbekistonda kamsonli ayollar non, ko'kat yo biror ovqat sotishgan. Biroq 1991 yili Sovet ittifoqi va u bilan birga iqtisodi ham quladi. Aksar ayollar ishlagan yirik korxonalar yopildi. O'zbek ayoli xuddi shu davrlarda oila boqish va ish topish mas'uliyatiga yuz tutdi. Birinchi mustaqilligimizni ilk yillarida ayollarimiz og'ir yuklarni yelkalarda ko'tarib, mamlakat kichikkinagina oldi sotdi. Qana qilib bo'lsa ham oilamni daromadini ko'paytiraman deb harakatda shu ayollarimiz shunaqa aziyat chekishga majbur bo'lishgan. Toshkentda men uchrashgan Gulnora Mahmudova chorak asrdan beri ayollar tadbirkorligini kuzatib keladi. Mana 5 yil, 6 yil oldin ayollar tadbirkorligi deb tahlil qilsangiz, kichkina bir ishlab chiqarish, kichkina tikuvchilik, xizmat ko'rsatish shoxobchalaridan iborat edi. Hozir ayollarimizni kirib kelmagan sohasi yo'q. Ximiya mahsulotlarini ishlab chiqaradigan shampun, gel juda murakkab ishlab chiqarish jarayonini talab qilinadigan bir jabhalarda ishlashadi. Savdo aksar yirik shaharlarda qiziydi. Biroq qadim ipak yo'li bo'ylab san'at va sanoat rivojlangan hududlar bor. Biz bulardan biri Farg'ona vodiysi tarafga yo'l solamiz. Marg'ilon ham tarixiy, ham zamonaviy hunarmandchilik markazi. Bu shaharda qadim savdo yo'liga nom bergan eng muhim ashyo ipak matolari to'qiladi. Ayol hunarmandlar ishi nafaqat bozor va do'konlarni bezagan, balki iqtisodlarni ham yurgizgan. Ipak yo'li bozorlarida qo'shimcha ish o'rinlarini yaratgan. To'g'risi, hozir ham xuddi shunday. Bozor har kim o'z omadini sinab ko'radigan joy. Kimdir qimmatbaho do'kon yuritsa, boshqa biri non yoki pista sotib,
oila boqadi. Katta kiyim do'koni oldida kichik ovqat yo do'ppi rastasi bo'lishi bu bozor barchaga beradigan imkoniyat hamdir. Assalomu alaykum. Formanglar. Xush kelibsizlar, salomat bo'ling. O'zim ismim Gulsanam xon. 5-6 yildan beri shu nom bilan shug'ullanamiz shitta bozorda. O'zimiz do'kondan chiqardi o'zimiz mahsulotlar. 8 da chiqib, kech payt 5 da kirib ketiladi. Kuniga qanchalik pul topasizlar? Har xil, endi bizga 200 so'mdan pul qoladi. 200 ta, 100 ta, 100 ming, 200 ming pul qolaveradi. Qishni sovug'i bor, yozni issig'i bor, qiyinmasmi? Qiyin, endi tirichilik shu-da. Shitta biz, qiyin bo'lsa ham endi chidaymiz. Tirichiligimiz shu. Aslan bolaligingizda kim bo'lishni orzu qilgandingiz? Messistra bo'lishni xohlaganman, endi mablag'imiz bo'lmagan o'sha paytda. O'shuning uchun bozorda. Bozordagi ayol. O'zbekistonda hamon bahs mavzusi. Ayol kishi sotuvchi qotgan joyga kirsangiz, juda ham erkin his qilasiz o'zingizni. Bemalol kiyib, yechib, juda ham yaxshi ayol kishi do'kon ochib, biznes qilgan juda ham yaxshi deb o'ylayman. Men ham masalan bozorga chiqib, savdo qilishni qilgan bo'lardim. Ayol kishim ishlasin, ishlamasin demaymanmi? Ishlasa naviyamini ham yaxshi. Faqat men bozorda bas demoqchiman. Ayol kishining o'ziga og'irdi, masalan, yuki og'ir bo'ladi. Yuki og'ir bo'ladi. Ayol kishi uchun qiyin. Shuning uchun nazarda tutib aytayapman. Biroq qator ayollarning maqsadi yolg'iz shu kichik savdo qiyinchiligini yengish emas. O'zbekistonda rasman 40% dan ko'p yoki qarib har ikkinchi kichik korxona rahbari ayol kishi. Bu jarayon birgina yirik shaharlarda kuzatilmaydi. Rishton. Butun mintaqaning mashhur kulolchilik markazi. Ayrim rishtonliklar bugun ana shu qadimiy an'analarni kundalik ro'zg'orbob ancha arzon mahsulotlar ishlab chiqarish uchun yo'naltirishmoqda. Bu naqqosh ayollar Rishton chetidagi chinni korxonasida ishlashadi. Ularning rahbari ham ayol kishi. Bu yerda O'zbekistonning mashhur paxtagulli idishlari ishlab chiqiladi. Lekin xaridorlar birgina o'zbekistonlik emas. Endi hozir asosan Tojikistonga eksport qilyapmiz. Endi Dog'istonga harakat qilyapmiz endi. Rishton kabi aholi zich, kichik va aloq tumanda nafaqat ayol, balki erkaklar uchun ham ish topish oson emas. Ko'plab yoshlar Rossiyaga ketishadi. Bu korxona esa bugun 40 dan ziyod yosh ayolni ish bilan ta'minlaydi. Ertalab kelamiz, idishlarimiz, xudoga shukr, yuklarimiz keladi har kun. Kosani bersa, kosa chizamiz. Piyola bersa, piyola chizamiz. Kechgacha xudo xolasa 30-35 ming ishlab ketamiz. Kunlik xarajatimiz yetadi o'zimizga. Bungacha biz shu endi oldin hamma uyda kulolchilik qilgan, o'shon bilan shug'ullanganmiz. Shaqa ishga kirganmiz keyin. Mana xudo xolasa bu yil 5 yil bo'ldi ishga kirganimizga. Yomon bo'lganimiz yo'q, ancha kamchiliklar qildik. Ro'zg'orimiz but bo'ldi. Vaqtida oilalar bergandan keyin hamma yo'q vaqtida joy-joyida bo'lyapti, xudoga shukr. Endi bizniki hozir bu zavodim, bunaqa zavodlar bo'lmasa iloji yo'qda tashqariga chiqqani. Etibetdan ish oqtaradi, mana boshqa sexlar bor. Ular jinda og'irda ish ayollarga to'g'ri kelmaydi. Muhayyo Haydarovaning tadbirkorlik yo'li bozor va kichik savdodan boshlangan. Aynan oila g'ami uni tashqariga, bozorga olib chiqqan. Bungacha esa u hech qachon ishlamagan. Uy bekasi edi. 2004 yil xo'jayinim birdaniga qattiq operatsiya bo'lib qolishdi. Operatsiyadan keyin qarasam hech ham iloj yo'q, bir najot yo'q. Birov endi bir marta yordam qiladi, ikki marta yordam qiladi, yordam qiladigan najot ha deb birovdan so'raguncha deb shu ishga kirib ketdim keyin. Birinchi boshlaganimda arzon chinni olardim. Arzon narsa bilan ish boshlaganman. Mani misol vaqti kelsa nima bir rak sotishadi deyishadi-yu, to'g'ri men tan olaman. Bir rak sotganman haqiqatda. 500 metr ham, 600 metr ham turta-turta sumkalarni navbat qilib oborib, o'sha narsaga pulim yetsa, ekonom qilib mashinaga bergini ichim og'rinib sux bozoriga olib borardim. Voy bozorlarda, oho. Endi qiyinchilikni ko'rganmiz, sharoitlar u paytda yo'q edi. Shunday yerlarga nimalarimizni qo'yib savdo qilardik. U qiyinchilik bo'lgan, yomg'irlarda 1 soat, 2 soat uxlagan kunlar man bo'lgan.
5-6 yil savdoda ishlagach, u ishlab chiqarishni boshlashga qaror qiladi. Savdogarchilikda oson pul bo'ladi, ammo uni jiccha ozori bo'ladi. Savdodan tadbirkorlik yaxshi ekan. Ko'pchilikni hali ish bilan ta'minlatasiz. Endi ko'pincha xotinlar mana ko'ryapsiz, Rossiyalarga ketyapti, boshqa nimalarga borishyapti, borib har qanaqa mana o'zimizni o'zimizdan chiqyapti, har qanaqa nimalar. O'shaning uchun iloji borcha shu xotinlar o'zimizni O'zbekistonda yursa, masalan mana tikuv sexida, kulolchilik sexida yursa, yana ish bilan ta'minlasa, ro'zg'orida qiyinchilikni ko'rmasa, masalan har qanaqa nimaga borishmaydi-da. O'zbekiston ayollari allaqachon tijorat va tadbirkorlikka kirib kelishgan. Hozir mamlakatdagi har 3-chi tadbirkorlik subyekti ayollarniki. Yana nimalar qilish kerak? Birinchi o'rinda shu gazimiz bemalol bo'lib tursa, bizning sohamiz shu gaz bilan bog'liq. Bizga boshida yo'lni ochib berdi. Boshida hamma yoqda olib keldik, hamma yoq zo'r bo'ldi. Keyin yana yo'lni bekitdi-da. Nima dedi? Oz-oz bir oyda bir chiqadigan qilib qo'ydi. Bizga yana o'shunaqa sharoit qilib bersa, shu yo'limizni yana ham ochib bersa deymiz. O'zaro mamlakatlar o'rtasidagi iqtisodiy manfaatlarni ko'zlovchi shartnomalarning shartlari bajarilgan taqdirda biz ishonch bilan biznesni yurita olamiz. Bugun mintaqada 100 minglab ayollar savdo-sotiq qilib, nafaqat oila boqishyapti, balki qadim ipak yo'lini jonlantirishmoqda. Zotan, ipak yo'lini qayta tiklash Osiyoda ham, Yevropada ham hozir yangi ulkan orzu. Bu orzu esa ayollarsiz amalga oshmaydi.